Bolalarim, fil bolalariga tegmang. Onasi bolasining hidini topsa, sizlarni halok qiladi. Ochlikdan yuragim to'xtab qolyapti. Endi nimani yeymiz? Qaranglar, fil bolasi. Go'shti shirin bo'lsa kerak. Donishmand ogohlantirgandi-ku. Qo'yaver, ochlikdan o'lyapmiz. Yemoqchi bo'lmayapsanmi? Yo'q. Gunohni hidi kelyapti go'shtdan. U keldi. Bolasini izlayapti. Men sizni ogohlantirgandim. Donishmandning gapi rost edi. Ochlikdan ham yomon narsa itoatsizlik ekan.